Ta'lim tizimi bugungi kunda mamlakatimizda birinchi galdagi ustuvor vazifa sifatida alohida e'tibor qaratilayotgan yo'nalishlardan biri va ortda qolgan 2021-yil davomida bu borada tub o'zgarishlar amalga oshirildi. Agar yodingizda bo'lsa, 2020-yilda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan respublikamizning har bir hududida bittadan prezident maktablarini tashkil etish ishlari boshlangan edi. 2021-yilda esa bu boradagi ishlar izchil ravishda davom ettirildi va mamlakatimizning 14 ta hududida prezident maktablari barpo etilib, ularda o'quv jarayonlari boshlandi. Mavzuni muxbirimiz Nilufar Erkayeva davom ettiradi. Bugun maktab yoshidagi farzandi bor ota-onalarning eng katta niyatlaridan biri bu o'g'il yoki qizini prezident ta'lim muassasalarida bilim olishidir. Har tomonlama iqtidorlilarni saralab, ularning kelajagi uchun munosib poydevor bo'layotgan, umuman olganda bo'lajak liderlarni tayyorlayotgan prezident maktablari soni joriy yilda 14 taga yetdi. Hozir o'tgan 365 kun davomida aynan shu yo'nalishda amalga oshirilgan muhim yangiliklarga birgalikda nazar tashlaymiz. Dastlab yaqin tarixni bir esga olsak, davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev qaroriga asosan prezident maktablari 2019-2021 yillarda maxsus qurish jadvaliga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrida bosqichma-bosqich tashkil etildi. Xususan shu turdagi ilk ta'lim maskani poytaxtda ish boshladi. O'zbekiston tarixida ilk bor mana shunday maktab yaratganimiz bu bejizana. Nima uchun prezident nomi berdi? Berga hamma sharoit shunday bo'ladiki, eng yuqori bo'ladi. Shundan keyin Namangan, Nukus va Xivada maktablar qurilib, foydalanishga topshirildi. Bu orqali ta'limda mutlaqo yangi model amaliyotga joriy etildi. Tizim tajribadan muvaffaqiyatli o'tdi va joriy 2021-yilda Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida 10 ta yangi prezident maktablari o'z ish faoliyatini boshladi va shu bilan birga respublikamizning har bir hududida bittadan prezident maktabi, jami ayni paytda 14 ta prezident maktabi hududlardagi eng iqtidorli o'quvchilarga ta'lim jarayonlarini berib kelmoqda. Shu yilning oktyabr oyida davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Qarshi shahrida foydalanishga topshirilgan prezident maktabiga tashrif buyurdi. Prezident ta'lim muassasasidagi sharoitlarni bevosita ko'zdan kechirib, o'quvchilar bilan suhbatlashdi. Bu hayotlaringizdagi birinchi eng katta g'alabangiz. Ana shu g'alaba bilan sizlarni tabriklayman. Ota-onangizga rahmatlar aytaman. Kelgusida yangi O'zbekistonning munosib farzandlari bo'lib yetishasizlar. Men bunga ishonaman, dedi uchrashuv davomida Shavkat Mirziyoyev. Yoshlaringizda mana shunday muvaffaqiyat erishganlaringizdan sizlarni tabriklayman. Sizlar bilan g'ururlanaman. Ota-onalaringizga mendan minnatdorchilik bildiraman. Shunday sharoit yaratib, sizlarni shu vaqt tarbiya qilgan ota-onalaring hozirgi yangi O'zbekistonimizga befarq bo'lmasdan o'zlarining hissasini qo'shib, sizlarga bo'lgan mana shu ta'limni, bilimni, sizlarga bo'lgan mana shunday intilishni sindirganlar uchun nomlardan juda minnatdorman. 2021-2022 o'quv yili uchun respublika bo'ylab 103 000ga yaqin nomzodlar hujjat topshirdi. Mavjud maktablardagi 5-6 sinflar uchun jami 192 nafar. Yangi ochilgan ta'lim maskanlari uchun esa 1440 nafar iqtidorlilar saralab olindi. Tabiiy fanlarni o'rganish prezident maktabi menga juda ham katta sharoitlar yaratib berdi. Kelajakda shifokor bo'lib, yurtimizga xizmat qilish mening oldimdagi eng katta burchimdir. Internat sifatida faoliyat yurituvchi prezident maktablarida o'quv jarayonlari STEM ta'lim dasturi asosida olib boriladi. Ta'lim berish uchun xorijdan 120 nafarga yaqin mutaxassislar jalb qilingan. Men Keniyada va boshqa bir qator davlatlarda 20 yildan ortiq vaqt davomida dars berib kelmoqdaman. Oxirgi 2 oydan beri o'zbek o'quvchilarga dars berib kelyapman. Bu maktabda o'quvchilarga faqatgina fundamental, ya'ni nazariy bilimlar emas, balki amaliy ko'nikmalar ham o'rgatiladi. O'quvchilar o'rganayotgan har bir predmetni hayotda qo'llanilishi bilan bog'liq tajribaga ham ega bo'lib borishmoqdalar. Bu esa kelajakda o'zlariga munosib kasb tanlashlarida yaxshi ko'makchi bo'ladi deb o'ylayman. Aytgancha tizimda navbatdagi yangilikka qo'l urildi. Ya'ni shu yili maktab maslahatchisi lavozimi joriy etildi. Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarda o'quvchilarni raqobatbardosh kadr bo'lib yetishishi va o'zini qiziqqan sohasi bo'yicha kasbini tanlashi uchun va dunyodagi xalqaro o'sha top yuqori o'rinda turadigan universitetlarga o'quvchilarni qabul qilinishi uchun maktab maslahatchisi joriy etilgan va bu maktab maslahatchisi o'quvchilarga o'sha xalqaro
derecede gelecekte rekabet berdaş kadar buluşu üçün üzerine sevgen kesbini, sevgen yönelişi bu içe daimi revişte mesele bir baradın. Ayçı lazım ki, ötken okul yürüde mavcut orta prezident mekteplerinin 96 nefer bitiruvchilari muddatidan oldin talaba bo'lishdi. Bu yıl ham ana shunday baxtga erishganlar soni allaqachon 20 nafarga yaqinlashdi. Xususan prezident maktabining 11-sinf o'quvchisi Humoyun Mirzo Bahodirov top 500likka kiruvchi AQShning Drexel universitetiga qabul qilindi. Nukus shahridagi maktabning 11-sinf o'quvchisi Arislambek Albayev esa 3ta universitetdan jami 297 ming AQSh dollar miqdorida grant yutib oldi. Ana shunday iqtidorli yoshlarda yana biri Maqsadbek Fayzullayev yaqinda dunyoning top 11 universitetiga grant asosida o'qishga qabul qilindi. Afsus, ayni paytda qishki ta'til bo'lganligi uchun ushbu iqtidorli talaba bilan biz bevosita emas, balki internet orqali bog'lanishga urinib ko'ramiz. Maqsadbek, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Men hozirda 11-sinf o'quvchisi bo'lishimga qaramasdan, xorijning 11 nufuzli oliy ta'lim muassasasida o'qishga qabul qilindim va umumiy miqdorda 312 ming AQSh dollari grant sohibi bo'ldim. Ma'lum bir imtihonlar bor universitetni. Mana shu imtihonlarni a'lo darajada, mana shu imtihonlarni a'lo darajada o'tganim sababli har bir universitet menga ma'lum miqdorda grant ajratishdi. Va bitta universitetdan yutgan eng katta grantim bu 132 ming AQSh dollari hisoblanadi hozirda. Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida amalga oshirilgan yana bir muhim o'zgarish. 2021 yilda yangi O'zbekiston universiteti faoliyati yo'lga qo'yildi. Kuni kecha mamlakatimizda yana bir oliygoh, yangi O'zbekiston universiteti tashkil etildi va unga ko'p yillar Yevropadagi eng nufuzli universitetlardan birini boshqargan germaniyalik taniqli professor rektor sifatida tanlandi. Dunyoning yetakchi o'quv va ilmiy tashkilotlari bilan hamkorlikda faoliyat yuritayotgan ushbu universitetga joriy yilda o'zida 300 nafar yoshlar qabul qilindi. Fan va texnologiyaning birinchi darajali markazi deb baholangan ta'lim maskaniga 200 nafardan ortiq iqtidorlilar grant asosida o'qishga qabul qilindi. Germaniyaning texnika, Myunxen texnika universiteti va Amerikaning Massachusetts texnologiyalar instituti tomonidan birgalikda ishlab chiqilgan o'quv ta'lim dasturlari orqali talabalarimizga hozirgi kunda darslar olib borilmoqda. Darslarimiz asosan chuqurlashtirilgan aniq fanlar sanaladi. Universitetni bitirgan talabalarimiz asosan ajratib o'tadigan joyim bu o'sha xalqaro diplomga ega bo'ladi. Bugun bu yerdagi 12 nafar professor o'qituvchilarning 6 nafari dunyoning turli mamlakatlaridan tashrif buyurgan. Men yurtingizga shu yilning oktyabr oyida keldim. Shu kunga qadar Myunxen texnika universitetida ishlaganman. Hozirgi kunda yangi O'zbekiston universitetida kimyo fanidan dars beraman. Aytishim kerakki, o'zbek talabalari ingliz tilini juda yaxshi bilishadi. Qolaversa, sir emas, kimyo bo'yicha xalqaro olimpiadalarda ham yuqori o'rinlarni zabt etib kelishmoqda. Bilimlilar bilan ishlash esa men uchun o'qituvchi sifatida anchayin maroqli. Xullas, yo'nalishda aytsa arzigulik yangiliklar ko'p. Biz hali ijod va ixtisoslashtirilgan maktablar haqida to'xtalmadik. Muhimi shuki, barchasi yosh avlodning mukammal bilim olishi va yurtimizning ertangi yorqin kelajagi uchun. Shunday ekan, agentlik tizimidagi galdagi o'zgarishlarni Zamon informatsion dasturi orqali yangi 2022 yilda sizlar bilan birgalikda kuzatamiz.